Xonadonda kichkina sig'imizni jihozi, jihozlangan holati. Sakkizta shvedik mashinkalar joylashgan. Sakkizta qizimizni bemalol ichkarida tikishi mumkin. Mana yorug'liklar. Yorug'liklarga e'tibor berilgan. Mana hozir pijamani tikilishi boshlanadi. Birinchi ishimiz 8 yoshli pijamani bitta orqa, bitta oldi badanidan olamiz. Ikkita yeng, ikkita ishtonning ikkita tarafi. İkkita tarafi mana. Hammasi bitta juft komplekt bo'ladi. Ishi birinchi yelkasini ulashishdan boshlaymiz. Oldi tarafdan tikiladi. İkkita yelka bir xil qo'yilib. Mayda chokda tikiladi. Cho'zib varmasdan tikiladi. Pijamamizni yoqalarini tikish uchun to'g'ri chopli mashinaga o'tiramiz. Yoqasiga ichidagi rangiga moslab ribani tanladik. Ribanamizni uzunligi 34 santimetr bo'ladi. Yoqasini aylanasiga hisoblaganimizda eniga 4,5 santimetr bo'ladi. O'ngisini o'ngiga qo'yib, mayda 0 chokimizni 1,5 ga qo'yib olamiz. Mayda chokni tikamiz, chokimizni 1,5 ga qo'yib olamiz. Chok haqqi qoldirib olamiz. Bir-biridan qo'zg'alib ketmasligi uchun zakripga berib olamiz ikkita joyidan, yoqani ikkita joyidan. Bunda tikkanimizda yoqamiz chiroyli chiqadi. Badanimizni, yelkasini ulovaganmiz. Endi yoqani hozirlab tayyorladik. Endi yoqani badanga ulaymiz. O'ng chap tarafdagi yelkasidan, oldi o'zimizga qarab turgan holatdagi chap tarafdagi yelkadan 2 cm uzog'i bilan 3 cm ulangan chokimizni joylashtirib olamiz. Orqa choklari orqaga yotadi. Yoqqa bir xil chiqish uchun o'rtasini mo'ljalga olib, badangimda qo'yamiz. Tekislab tikamiz. Uchrasangiz. Yoqa kesilmasdan tikiladi. Shunda bir xil chiqadi. Yoqasiga chiroyli chiqish uchun orqasiga tasma tikamiz. Tasmaga to'g'ri chopli mashinaga o'tiramiz. 1 cm'lik tasma olamiz. Buni yelka chokidan orqa tarafiga, keyingi yelka chokigacha tikib chiqamiz. Chiroyli qilib, chokini ko'rsatmasdan orqasiga qayirib yoqamizga tasma tikamiz. Chiroyli chiqish uchun orqa tarafiga yelkadan yelkagacha tikiladi. Tasmamizni yana 1 cm'li chokini yopib turish uchun, chiroyli ko'rsatish uchun tikiladi. Mashinamizning choki 3,5 da bo'ladi.
tortmasdan o'zini shundoq qo'yib tikiladi. Yelka chokigacha, yelka chokiga yetib kelganda oshib ketmaymiz. Qiyaroq kessek, ag'darganimizda qiyin bo'lmaydi. Badanni ochib olib, tasmani tekislab qo'yamiz. Va 01 chimalapkada 01 chetidan yurib chiqamiz. Chimalapka qo'ysanglar, ishingiz yana ham osonlashadi. Tekislab, tegi qismi yig'ilib qolmasligi uchun tekislab qo'limizni ushab-ushab tortib tikamiz. Zakripka beramiz. Tasmasini tikib bo'ldik. Endi oldi tarafiga 01 chok yuramiz. 01 chok yurish uchun chimalapkada ipimiz badan rangidan bo'ladi. Bu qismidan boshlaymiz. Yelka joyidan zakripka beramiz. Sukulib ketmasligi uchun bu. Yelkasida to'xtaymiz. Mana yoqamiz tayyor. Tugadi. Yoqada ishimiz qolmadi. Hamma joylarini tikib bo'ldik. Endi badanga yeng ulaymiz. Yengi keyin ulashimiz sababi shu yoqa tikayotganimizda qiynalmaslik uchun, bizga xalaqit bermaslik uchun yengi keyin tikamiz. Overlock mashinamizda endi yenglarimizni ulab olamiz. Badanimizni o'ngiga, yengi o'ngi tarafini qo'yib o'zini o'ziga qo'yib cho'zmasdan tikib olamiz. Yelka chokimiz orqasiga qarab o'tadi. Yengi ulanib bo'lindi. Ikki yoq tarafini mana yengini ulab oldik. Mana endi yon qismini birlashtirib ulab chiqamiz. Qo'ldan boshlaymiz, qo'l tarafdan boshlaymiz. Inaqasini kichok-kichokiga to'g'ri kelish kerak. Tekis qo'ygan holatda tikib olamiz. Yon tarafini ham, badanimizni, pijamamizni yon tarafini ham ulab ketamiz. Ikkinchi tarafini ulaymiz. Mabod o'zingizlarni brend etiketkangiz bo'lsa, bizda bor shunaqa etiketka. O'shaning uchun uni joyini belgilab olamiz. Uni joyi 8 cm belgi qo'yamiz. Kichkina rasechka qo'yib olamiz. Tepadan boshlab tikib kelamiz. Birlashtirayotganimizda yengi choki bir-biriga to'g'ri kelish kerak va chokki qirqimi yeng tarafga o'tadi. Rasechka qilgan joyimiz, ushab turamiz. Lapkaga yetib keldi. Bizani etiketkamiz tashqari tarafga qo'yiladigan etiketka. Uni hozirlab olganmiz. Orasiga qo'yib kesib olamiz. Etiketkamiz yon tarafiga tushadi mana. Richmaga buklanadigan richma chokidan 5 cm tepada joylashsa bo'ldi. Chiroyli chiqadi. Tayyor bo'ldi mana. Endi buni qo'llariga manjet qo'yamiz. Ribanada manjet qo'yamiz ikkita qo'liga.
Uni to'g'richoq mashinada hozirlab, keyin averlogda bir-biriga ulaymiz. Manshetimiz uzunligi 8, balandligi 8 sm bo'ladi. 8 sm. Uzunligi 16 to'g'ri kelar ekan qo'liga 16 sm bo'ladi. İkita bo'ladi. O'ngisini o'ngiga buklab, chokimizni maydaga 1,5 ga qo'yib olib. Ulab chiqamiz. Manjeti tayyorlab oldik. Bunu açıp ikiye bükleyemiz. Çakını çakıya koyamız. Tayyor bükle olamız. İkide kolumuzu manjeti tayyor buldu. Bunu averlokda bir-biriga ulab chiqamiz. Chokini chokiga qo'yib, manjetimizni ulab olamiz. Bunda qo'limiz bilan ikkalasini baravar ushlab tortib tikamiz. Taraf manjeti xuddi shuna qilib tikiladi. Ikkalasini birlashtirib olib. Bo'ldi, manjetimiz tayyor. So'ng o'ngisiga ag'darib tikkanimizni ko'ramiz. Buni faqat etagi qoldi. Etagini richma qilamiz. Manjetlari mana choklari chokiga tushgan. Mana oldilari tayyor mana. Buni faqat etagini qayirib, richma qilib qayirsak bo'ldi, ishimiz tugaydi. Richmamizni etagini qaytaradigan joyimizni enini to'g'rilab olamiz, lineykamizni to'g'rilab olamiz. Lapkani ko'tarib mana oxir birinchi ninasiga, birinchi ninasi 2 sm bo'lishi kerak. 2 sm chizig'ida turadi. Mana magnitimizni to'g'rilab oldik. 2 sm'lik bo'ldi. Endi pijamamizning etagini olamiz. Etiketga tikilgan tarafdan boshlab orqasi bo'ladi. 2 sm'ga qaytaramiz. O'ngisi o'zimizga qarab turadi. Lapkani ko'tarib chokdan oldiroqqa qo'yamiz. Zakripka qilinadigan joy shu yerda bo'ladi. 2 sm buklab turib. Tikamiz. Chokka chokkaga tushish kerak. Azgina ustidan yurvaramiz, chokkimiz so'kilib ketmasligi uchun. Endi buni o'rtasiga, yoqasiga razmerimizni qo'yib olamiz. O'rtasini belgilab, ikkita yelka chokkini bir-biriga qo'yib, to'g'richoq mashinada tikamiz uni. Mana o'rtasini belgilab oldik. O'rtasini ochib. Mana 7-8 etiketkamiz. Qayirib. Shuni buni ham o'rtasini belgilab, mana o'rtasiga qo'ydik. Ikkita chetidan mayda chokka tikib chiqamiz. Mana
bitti pijamamızı, 8 yaşlı pijamamızı, üstki kısmı tayyor bo'ldi. Pijamamızı, ishton kısmı, o'sha tikishni davom ettiramiz endi. Tepa kısmıdan boshlaymiz. O'ngini o'ngiga qo'yib, birlashtiramiz. İkinci tomonini ham xuddi shu uslubda tikib olamiz. İki tarafını tikib oldik. Endi uni orasini ochamiz. Mana ishtonga o'xshayapti. Buni endi oyoq tarafidan boshlab birlashtirib tikib chiqamiz. Tepadagi choklari chokiga tushadi. Ishtonimiz tayyor. Endi buni tepasiga rezinka qo'yamiz, ertaga oyoq tarafiga manjet qo'yamiz. Bel qismiga rezinkamiz, yeni 2,5 li rezinka, uzunligi 43, tayyor holati 42 bo'ladi. Uni birlashtirib olamiz. Mayda chokda ochilib ketmasligi uchun. Bel qismiga rezinkamizni hozirlab oldik. Buni teskarisiga qo'yib tikamiz. Teskarisiga qo'yib tikishimiz uchun uni ag'daramiz. Osonroq bo'ladi. O'ngi tarafiga. Ishtonimizni oldi orqasi bor. Bu bichayotganda aytib o'tganmiz buni. Orqasi 2 cm baland bo'ladi. Oldidagi unaqasidagi qaraganda shu orqasidan ulagan joyimizni rezinkasini qo'yib tikib chiqamiz. Rezinkani qo'yib joylashtirib olamiz. O'rtasini oldidagi chokiga joylab olamiz. Qo'limiz bilan mahkam ushlab turib, tortib tenglashtiramiz. O'rtasiga keldik. Qo'limizni qo'yib yuborib, yana bu yerdan shu olamiz. Bir xil tortish kerak, burmasi bir xil bo'lib chiqish uchun. Rezinkamiz tayyor. Endi bu ishtonga manjet ulaymiz. Manjet ulash uchun ag'daramiz. Manjet qo'yish uchun iplarimizni o'zgartirib oldik. Endi manjetimizni tikamiz. Chokini chokiga qo'yib, etak manjeti 0,5 cm yengidan kattaroq bo'ladi. Birlashtirib tikib olamiz. Manjetimizni tugatdik. Endi oxirgi ishimiz rezinkani qayirib, to'g'ri chokda bostirib olamiz. To'g'ri chok mashinaga o'tib oldik. Bunga magnit qo'yamiz rezinkamizni eniga qarab. Rezinkamizni qayiramiz. Chokini ustiga qo'yamiz, taqiymiz. Tepa qismini taqab. Rezinkamizga moslashtirib qo'yib oldik magnitni. Endi chokini yirilatib, 4-likka qo'yib olamiz. Tortib turib, bir tekisda magnit yoqalab tikiladi. O'rtadagi chokka chokiga to'g'ri kelish kerak. Mana shunda tortganimizda bir xilda chiqadi. Hech unaqa qishiq bo'lib ketmaydi, tekis chiqadi. Mana
pijamamızı, şiştan kısmını tükettik. Mahsulatımızı, pijamamızı, çizgi tozala uçlarını kılamız. Hop gitken joylardaki iplarını tozala. Dazmollaymiz. Dazmol urgandan keyin taxlab, chiroyli qilib, paketga solib, bozorga jo'natamiz. Pijamamiz ham tayyor mana. Kartalarını ildik, tekislab, paketga moslab buklaymiz. Kartalarımızı ilib, paketga joylaymiz. Kartamız orqasida brendimizni, adreslarimizni.